Yurtimiz o'zining go'zal tabiati, to'rt fasl tugalligi, qadimiy obidalari va muqaddas qadamjolar bilan ichki va tashqi turizm uchun juda ham qulay maskan hisoblanadi. Ayniqsa bahor faslida diyorimizning tog'li hududlari yurtdoshlarimiz va xorijiy sayyohlarga o'z bag'rini yanada kengroq ochadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta. Jumladan Toshkent viloyatining Parkent tumani ham ana shunday o'ziga xos tabiatiga ega hududlardan biri. Toshkent viloyat hokimligi axborot xizmati hamda Parkent tumani hokimligi hamkorligida tumanda ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press tur tashkil etildi. Hozir shu haqda. Bizni qarshilagan ilk manzil Bog'i Shamol go'shasi bo'ldi. 153 mingdan ziyod aholi istiqomat qiluvchi tuman hokimi Shohrux Shohmedov jurnalistlar bilan samimiy muloqot olib bordi. Suhbat davomida kelgusida tumanda amalga oshirilishi rejalashtirilgan masalalar haqida ham ma'lumotlar berib o'tildi. Yangi turizm sohasidagi g'oya, oltin xalqa degan g'oya bor. Bu Bo'stonliq, Parkent, Ohangaron tumanlari orqali o'tadigan. Shundan 3 ta hududi bizda joylashgan. Bu So'qoq hududi, 2-chi shaharimiz Zarkent va albatta hamma bilgan o'sha Kumushkon bizani o'sha turistik salohiyatiga kuchli bo'lgan hududimizni rejalarimizni bu yerda o'sha meditsina turizmini ham rivojlantirish. Parkentimiz turli millat vakillaridan iborat bo'lgan, ularni ham milliy taomlarini ommaviylashtirish bo'yicha faoliyatimiz yuritamiz. Keyingi manzilimiz esa tumanning So'qoq qishlog'i bo'ldi. U yerda birinchi bo'lib yanoqlari kabi qip-qizil mador somsalarni so'qoqchi mehr bilan tandirga joylayotgan onaxonlarga ko'zimiz tushdi. Shu o'rinda ularni suhbatga chorlab, o'zimiz ham tandirda somsa yopishga harakat qilib ko'rdik. Toshkent viloyatining Parkent tumani o'zining mana bunday mador somsalari bilan mashhur. Hozir men ham shaxsan o'zim qo'ldan kelgancha oshpaz onaxonlarimiz yordamlarida somsani yopib ko'rmoqchiman. Demak, harakat qilib ko'ramiz. Mator somsamiz, ko'kimiz tog'dan terilib keladi. Yuvib tozalabini to'g'raymiz. Ko'k piyozlarimizdan qo'shib, vitaminga boyitib, yog'lab, oddiy osh xamiriga qorib yopiladi. Yopilgandan keyin 5-10 minutda pishib, qip-qizil bo'lib pishadi. Azizlar, press turimizning keyingi manzili Parkent tumanining So'qoq qishlog'i bo'ldi va biz hozir bu qishloqqa yetib keldik. Ko'ryapsiz, manzara juda ham chiroyli. Oilaviy mana dam olib o'tirishibdi. Biz esa bir oilani suhbatga tortib ko'ramiz. Xo'sh, ularning dam olish jarayonidagi kayfiyatlari qanday ekan? Yoqadi shunaqa joylarga chiqish. Mana tabiatni ko'ryapsiz, ko'zingiz quvniydi. Chiroyli juda ham. Bahavo joylar. Haftada bir martami, oyda bir martami shunaqa joylarga chiqib bir yozilib dam olib ketsangiz, keyin qolgan ishlaringiz yana o'zi unib ketaveradi. Dam olish maskanida hozirlangan sharoitlar bilan tanishgach, Kumushkon qishlog'ida joylashgan Hazrat Ali ziyoratgohiga yo'l oldik. Dengiz sathidan 170 metr balandlikda joylashgan mazkur ziyoratgohda 750 yildan ko'p vaqt tarixga ega chinor daraxti va shifobaxsh buloq mavjud. Shuningdek, ko'k gumbazli masjid tomon olib boruvchi ketma-ket zinalarga boy yo'lak, musulmon ahli uchun muqaddas sanalgan Qur'oni Karim kitobini yodga soluvchi sangtaroshlik namunasi ham sayyohlarni ziyoratgohga chorlaydi. Hazrat Ali ziyoratgohi juda ham ozoda, havosi juda ham toza. Qulayliklar, hamma sharoitlar bor. Hammamiz minnatdormiz. Ziyoratgohdan qaytgach, press tur ishtirokchilarini Parkent tumanida joylashgan Fizika quyosh ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi qarshi oldi. Butun dunyo bo'yicha bunday muassasa atigi 2 ta davlatda, Fransiya va vatanimiz O'zbekistonda mavjud bo'lib, kattaligi bo'yicha bizning Fizika quyosh ilmiy muassasamiz birinchi o'rinda turadi. 62 ta gelastatimiz bor. Mana shu maketda ko'rinib turgan 62 ta gelastatimiz, ularning vazifasi quyoshdan kelayotgan nurni konsentratorga yuborish. A konsentrator bo'lsa juda ham ulkan bir katta yaxlit lupa bo'lib, bir joyga quyosh nurini mujassamlashtirib to'plab beradi. Va o'rtada binoimiz bor, texnik minora deyiladi. Aynan o'sha texnik minorada eng katta quyosh sandoni joylashgan. Mehnatkash va mehmondo'st bo'lgan parkentliklar davrasida kechgan press turimiz yakuniga yetar ekan, mutasaddilar qayd etib o'tgan, amalga oshirilishi rejalashtirilgan yangidan yangi loyihalarning samarasini kutib qolamiz. Diyora Kamoliddinova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.